Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ivanus. Bugungi darsimiz Pythonda string va tuple toifalari bo'ladi do'stlar. Demak, biz int toifasi va mana bu yerda list toifasini 10-darsimizda o'tganmiz. Demak, eslarda bo'lsa, mana bular haqida gaplashgandik va mana bu yerdagi sep va split funksiyasini ham ko'rib chiqqandik. Bugun tuple va string toifalarini ko'rib chiqamiz. String toifasini menimcha bilsizlar kerak, lekin yana bir bor qaytarib qo'yamiz. Demak, mana bu yerda o'zida ishlasak ham menimcha bo'ladi. Nima qilamiz? String birinchi stringni boshlaymiz-da, bu yerga misol uchun it1.uz deb yozdik. Demak, buni tipi print qilib oladigan bo'lsak, type funksiyasi orqali o'zgaruvchini tipini yoki bo'lmasam toifasini bilishimiz mumkin ekan. Buni tipi mana bu yerda str kelyapti. Tushunarligi. Agarda tuple qiladigan bo'lsanglar, oxiriga mana bunday it1.uz dan keyin mana bu yerga virgul qo'yib qo'yasizlar. Endi toifasini ko'radigan bo'lsak, tuple chiqadi. Lekin tupleda mana bunday qovus ichiga ham yozishingiz mumkin. Albatta, qovus ichiga yozganingiz yaxshiroq deb o'ylayman. Men shuni tavsiya qilaman. Agar yozmaysiz ham ishlayveradi, lekin qovus ichiga yozsangiz albatta bu yaxshiroq ko'rinadi menimcha. Mana, tushunarligi. O'zgaruvchini string va tupleni e'lon qilish. Mana bu tuplemizni e'lon qilish bo'lyapti. Mana bu yerda string toifamizni e'lon qilish bo'lyapti. Demak, endi uzbek deb yozadigan bo'lsak, uzbek print orqali o'zi string toifasini bilamiz, ozgina qaytarib qo'yapman albatta. Demak, printni uzbekni chiqaramiz. Agarda o'zini chiqarmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? U bilan zini chiqarmoqchi bo'lsak, print mana bunday bir qilsak print bo'ladi. Mana bunday 1 qilsak z chiqadi, 0 qilsak u chiqadi, bilasizlar. Endi mana bu yerda 0 dan 1 gacha, 2 gacha. Yana buni noto'g'ri yozdim. 0 dan 2 gacha yozadigan bo'lsak, 0 bilan 1 chiqadi, 2 chiqmaydi. Shunda uz chiqadi. Tushunarligi. Mana bunday ko'rsak ham bo'ladi. For yordamida for i in a orqali ko'ryaptimizlarga. Print i'ni chiqarsak bo'ladi. Demak, uzbekni e'lon qilgandik. Bek print orqali misol uchun endi oxirdan kni chiqarmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Xohlasangiz 0, 1, 2, 3, 4 deb sanashingiz mumkin. Agarda orqadan sanamoqchi bo'lgan taqdiringizda, demak, oxirdan birinchi bo'ladi va oldiga minusni qo'yasiz. Tushunarligi, oxirdan boshlab birinchisini chiqaryapti. Agarda oxirdan to'rtinchisini chiqarsa, bu z bo'lyapti. Agar 5-chisini chiqarsa, bu u harfi bo'lyapti. Endi buni o'zgartirish oson. Demak, mana bunday qilib boshqa belgi qo'ysak, demak, bu albatta o'zgaradi. Endi qaranglar. Mana bu yerda list mana bunday qovusda berilyapti. Tuple da bo'lsa, demak, qovusda mana bunday qovusda bo'lar ekan. Keling, endi tuple bo'yicha ishlaymiz. Tuple e'lon qilamiz. 1 2 3 print orqali tupleni olamiz. Endi birinchisini chiqarmoqchi bo'lsak, 2 chiqadi. Xuddi listga o'xshaydi, albatta bu ham 3 chiqadi. Endi bu yerda misol uchun bir xil emas, har xil o'zgaruvchi qo'ysangiz bo'ladi. Bittasi int bo'lyapti, bittasi string bo'lyapti, yana bittasi list bo'lishi ham mumkin. Tushunarligi. Endi buni for yordamida chiqaradigan bo'lsak,
print i bo'ladi. Mana bu birinchisi chiqdi. Birinchisi int bo'lyapti, keyingisi ikki string bo'ldi, keyingisi list bo'ldi. Agarda buni o'zaro oladigan bo'lsak, demak misol uchun bizga oxirdagi mana bu list kerak, to'g'rimi? Buni mana bunday. Buni ikkinchisi edi. Endi buni C ga olib turib, buni ikkinchisini C ga olamizda print orqali type bilan C ni ko'radigan bo'lsak, endi bu list bo'lyapti-da. C ni o'zini chiqaradigan bo'lsak, bu list bo'ladi. Mana tushunarli? Endi bilishinglar kerak. Bu yerdagi list bilan tuple asosiy farqi listlarda o'zgaruvchilarni mana bu yerdagi o'zgaruvchilarni o'zgartirishingiz mumkin. Tupleda bo'lsa, buni o'zgartirishning iloji yo'q. Ya'ni birinchi marta e'lon qilganingizdan keyin 1-2-3 e'lon qildingiz, buni o'zgartirib bo'lmaydi. Farqi mana shu yerda bo'ladi. Ishlashi, chiqarishlari, oynaga chiqarishlari yoki bo'lmasam o'zlashtirishlari, for yordamida chiqarishlari deyarli bir xil. Listda unga o'zgartirish kiritish mumkin, tupleda bo'lsa, unga o'zgartirish kiritish mumkin emas. Demak, qachondir kiritish mumkin bo'lgan paytda funksiyalardan foydalanasiz, listlardan foydalanasiz. Agarda o'zgartirish kiritish mumkin bo'lmasa, tupledan foydalanasiz. Tupledan endi menimcha kamroq foydalaniladi, sababi listlar ko'proq ommaviy bo'lganligi uchun menimcha listdan ko'proq odam foydalansa kerak. Men ham tupledan deyarli foydalanmayman. Tushunarli do'stlar. Bugungi asosiy tushuntirib qo'yadigan narsam asosiysi tuple edi, toifasi edi. Bu yerda 10-darsimizda listimiz bor. Mana list va input funksiyasi. Keyingi darsda xudo xolisa dictionary va set toifalari haqida gaplashamiz. Bugungi dars shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.